Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ey qo'rqma uka, bir kishini qayerdaligini bilib olsam bo'ldi. Nurbek shosha-pisha raqamlarni terib biroz turib qoldi. U telefonni qulog'iga qo'yib, eshitilar eshitilmas, olsang-chi nomard, derdi. Birinchi urinishi zoya ketib, yana ikkinchi bor boshqa telefon raqamini terdi. Kimdir go'shakni ko'tardi shekilli. Alo, Jalilmisan? Iltimos do'stim, qayerdaligingni ayt. O'sha yerga yetib boraman. Ish chatoq, borib hammasini tushuntiraman, dedi. U telefonni egasiga qaytarib, rahmatni ham aytmay, mashinasiga o'tirib, baqirtirgancha uni minib jo'nab ketdi. Nurbek o'zi bilmagan holda militsiya xodimlariga raqamni ham, u borib turadigan uyni manzilini ham bildirib qo'ygan edi. Hovliqib kelgan Nurbek eshikni ochgan yosh juvonga ham qaramay, Jalil yastanib yotgan xonaga kirib bordi. Yugurtagining vajohatini ko'rib, Jalil duduqlanib qoldi. Tinchlikmi? Nima gap, Nurbek? Meni urishdi, tepishdi, shipshidon qilishdi. Ko'ppa kunduzi ya? Kim uradi seni? Qayerda? Barda, do'stim, barda. Men senga ko'p bor aytganman. O'sha yerga kamroq bor deb. Nimangni olishdi o'zi? Yana ko'rsang taniy olasanmi? Telefonim, $200 va 50 ming pulimni olishdi. Qolganiga mashinamdan ham magnetofonni sug'urib ketishibdi. Ko'rsam taniyman albatta. Borib militsiyaga ham ariza berib keldim. Jalil sal o'ziga kelib, joyiga o'tirib, Nurbekdan hammasini bafurja aytib berishini so'radi. To'xtachi Nurbek, seni faqat urishdimi? Balki ular oldindan kuzatib yurishgandir. Yo'q, men ular bilan orqama ketin barga kirib bordim. Ular kira solib, mendan oldin kirgan bolalarga osilib ketishdi. Ularni qoq qilib, keyin menga o'tishdi. Sen indamay hamma narsangni topshirding, shundaymi? Ular 3 kishi edi-da, hammasi bir zumda bo'ldi. Darrov ko'zdan g'oyib bo'lishdi. O'g'rini qaroqchi uribdi-da. Jalil biqinini ushlab kula boshladi. Shu ketishda mashinangdan ayrilasan. Men o'laman desam, sen kulaman deysan-a, Jalil. Nurbekning yodiga birdan telefon chiplari tushib qoldi. U o'rnidan turib, shoshilgancha eshik tomon yura boshladi. Hoy Nurbek, yana nima bo'ldi? Men hozir mashinada bir narsa bor edi, deb Nurbek xonadan chiqib ketdi. Mashinaga hovliqqancha tushib, chiplar turgan joydan ularni topa olmagan, boshini changallagancha o'tirgan joyida o'tirib qolgan edi. Shu payt u orqa o'rindiq tomondan Nurbek porim, mabodo chiplarni qidirmayapsizmi? Degan ovoz eshitdi. Kimsiz? Sizga nima kerak? Hozir meni aytganlarimni so'zsiz bajarsang, o'zingga yaxshi bo'ladi. Seni sherigingda bir narsamiz bor. O'shani olamiz va seni ham tinch qo'yamiz. Gapimni eshit. Bizni uyga shovqin qilmay kirishimizga yordam berasan. Agar biror hunar ko'rsatsang, bu safar urib o'tirmaymiz. Qorningni yorib boshingga, ichagingni salla qilib o'rab ketamiz. Tushundingmi? Biqiniga pichoq tirab turgan kim ekanini tushungan Nurbek tili kalovlanib rozi bo'ldi. Bo'ldi, tushundim. Shu xolosmi? Albatta. Nima desalaring qilaman. Faqat urmasalaring bo'ldi. Jalilni eshitgani Nurbekni menman degan ovozi bo'ldi xolos. Yuziga tushgan qattiq mushtdan hushidan ketgan Jalilni oyoq qo'lini va ko'zini bog'lab, yigitlar uni yuz tuban yotqizib qo'yib, uydagi kerakli narsani olib ko'zdan g'oyib bo'lishdi. Doston nimalar his qilayotganini faqat o'zi va yaratgan bilardi. U telefon orqali xodimlarga ko'rsatmalar berib o'tirgan Saidga bir narsa demoqchi bo'lib, og'iz juftlagandi. Said unga savol bilan murojaat qilib qoldi. Saidning maqsadi Dostonni fikrini chalg'itish edi. Chunki er yigitni boshiga tushgan bunday razilona ishni uncha-muncha inson shunchaki hazm qila olmasligini yaxshi tushunardi. Doston aka, siz oldin ichki ishlarda ishlagan ekansiz. Nega chiqib ketgansiz? Dedi Said. Doston
kutilmagan, qolaversa, noo'rin savoldan biroz o'ylanib qoldi. U fikrini bir joyga jamlab, jilmaygan holda, "Buni tarixi uzun. Aslida meni yoshligimdan birgina orzuim bo'lgan. U ham bo'lsa, jinoyat qidiruv bo'limida ishlash. Astoydil orzu qilsangiz, niyatingiz xolis bo'lsa, albatta maqsadingizga yetar ekansiz. Ammo u paytlarda vatanimiz mustaqillikka erishmagandi. Bu ishni soati yo'qligini sizga tushuntirib o'tirishimning keragi yo'q. Har doimgidek navbatdagi topshiriqni bajarib, yarim kechasi uyga qaytib kelayotgandim. Yo'l chetida bir qizni ko'rib qolib to'xtadim. Qizga kimligimni aytganimdan keyingina mashinam yoniga yaqinroq keldi. U juda qo'rqib ketgandi. Sababini so'radim. Uni akalari o'ldirmoqchi bo'lib qidirib yurishganini aytib qoldi. Qiz o'qimoqchi, akalar esa uni turmushga berishmoqchi. Bu odatiy oilalarimizda o'sha paytlarda ko'p uchraydigan holat edi. Kech kirib qolgani uchun nima qilishni bilmay uni uyga taklif qildim. Axir qiz bolani militsiya bo'limiga tashlab keta olmasdim-da. O'sha paytlarda uylanganimga 3 yilcha bo'lib qolgandi. Ishim xotinimga yoqmasdi va ustiga ustak biz befarzand edik. Uyda bo'lgan kunlarim doim janjaldan boshim chiqmasdi. Ota-onam qilgan ishimni tushunishdi, ammo xotinimning anchadan beri qaynab yurgan g'azabi battar qaynadi. Ishimdan bo'shashimni har kuni tayinlab janjal chiqaradigan xotinimga ko'chadan olib kelgan, endigina maktabni bitirgan qiz dard ustiga chipqon bo'ldi. Qiz onam bilan yotib, ertalabda turib, nonushta ham qilmay rahmat aytib uydan chiqib ketdi. Men ham ishga ketdim. Tushlik paytida esa eshitdimki, xotinim ham ko'ch kalonini olib uyiga ketibdi. O'sha kundan boshlab men qaynotam va qaynog'alarimning g'azabiga uchradim. Ishda ham, uyda ham halovatim yo'qoldi. O'shanda 1989-yillar edi. Birdan qaynotamni pichog'i moy ustida bo'lib qoldi. Tanish bilishlari ko'payib, qo'lini qayoqqa uzatsa yetadigan bo'ldi. Xullas, arizabozliklar boshlandi. Keyinroq esa mashinamdan nasha topishdi. Mendan musht yegan odamlar ham paydo bo'lishdi. Eng achinarlisi, men yaxshilik qilib, yarim kechasi uyimga olib kirib, boshpana bergan qizimni tuhmati oshib tushdi. Otam bechorani yozmagan joylari qolmadi. Meni taqillatmagan eshigim. Arzimni eshitadigan odamni topa olmadim. Ishdan bo'shamaslik uchun nimalar qilmadim deysiz. Ammo o'sha paytda menga kim yordam qo'lini cho'zmoqchi bo'lsa musht yerdi. Oxir oqibat ishdan baribir bo'shatishdi. Bu mening boshimga tushgan ishlar ota-onamni, ukalarimni boshini egib qo'ydi. G'irt bekorchi bo'lib qoldim. Tug'ilib o'sgan uyimda ham o'zimni ortiqchaday sezardim. O'shanday tushkun kayfiyatda yurgan kezlarim shu xonadon egalari bilan tasodifan tanishib qoldim. Dostonning hikoyasini uyga kirib kelgan kichik leytenant Furqatni sharpasi buzib yubordi. "O'rtoq kapitan, topshiriq bajarildi," deb qo'lidagi salafan qopchani Saidga uzatdi. "Bu safargi o'lja katta-ku. Shuni hammasi o'sha Jalilnikimi?" deb qopchadagi hamma narsani stol ustiga ag'dardi. "U yerda bir qiz ham bor ekan. Shubha tug'ilmasligi uchun uni ham bir ikki narsasini olishga to'g'ri keldi. Qizning narsalari anavi kichik salafandagi tilla taqinchoqlar va telefon. Yana bir narsa, sizga muhim bo'lgan narsa anavi qizil telefon. Uni dozalab sotishga tayyor qilib qo'yilgan qora dori turgan javondan oldik." "Tushunmadim. Bu aynan o'shaligini..." "Yo'q, yo'q. Noto'g'ri tushunmang. Men hatto uni yoqib ham ko'rmadim. Aynan o'shaligini bizga sidqi dildan yordam berayotgan Nurbek aytdi. Uning aytishiga qaraganda bu o'sha Gulining ekan. Chindan ham Jalil undan 2 millionga sotib olgan ekan. Xullas, ular bizni Davron aka yollagan odamlar deb o'ylashdi. Nurbekni giyohvandlikka qarshi kurash bo'limiga topshirib, o'zimiz kelaverdik. Menimcha,
Hozir Jalil ham, Guli ham o'sha joyda, ularning nazoratida.